Hop, bizni navbatdagi silindirdan beshta apparatimiz tayyor bo'ldi. Bu apparatimiz ketyapti. Qaysi shahar Rossiya? Rossiya qaysi shahar? Rossiyani qayeriga aka? Ha, Rossiyani. Moskva. Ha, Moskva. Ha, tayyorlov jarayonini. Kimga bunaqa apparatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Nomer pastda bo'ladi. Cheklanmagan miqdorda bor. Cheklanmagan miqdorda. Bu uchtaligimiz qanaqangi? Ular silindirlar, bu asosan katta kattalarga. Ha. Ha. Hop, yana bunga ikkitalik hop, ham bitta qolipda katta kresta, ya'ni bu ham ikkitalik teatrga moslangan. Silindri 125 ga 125. Ikkitalik silindridan bu ham xuddi shunaqa. Yo, 2 kilogramli nonlarni bosib beraveradi. Aha. Bitta shiller bor. Mana ikkitalik silindirlar boshqaradiganlari bor. Ha, silindirlar o'chirib yoqadi, отдельно отдельно. Bunday qilib, klapandan uzib, boshqa qilib yotilmaydi. Silindirdan.